Assalomu alaykum aziz muxlis, kanalimizda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Alaykum, yaxshimisizlar, tuzumisizlar? Biz go'zal Samarqandimizga yetib keldik. Bellani bog'lab, mahkam qaynonaning xizmatlariga tushib ketdik. Etishyapti-ku. Nima bu qaynonasining xizmatini qilmaydimi? Yuraveradimi reklama olib ko'chama-ko'cha? Deb illat qidirayotgan illatchilarim, asallarim. Endi nima qilayini, kasal bo'lib qoldim de. Mana keldik va nihoyat. Ana endi mehmonlarni kutamiz. Oyoq qo'llarni chaqqon qilib, osha ovqatlarni kuydirib pishiramiz. Endi vayim bu boshqa. Vayim bu 2 soatlik, 3 soatlik onadigan video, lekin haqiqiy kelinlik gashti bu boshqacha bo'ladi. Mana haqiqiy kelinlik gashtini surgani keldim mana. Shuning uchun mana hayotim afsusda yiqmanglar. Asallarim, ijodimni kuzatinglar. Mana hammasi okey. Rahmat. Assalomu alaykum. Sof savdo internet markazida zararsiz ozdiruvchi, semirtiruvchi, soch va soqol o'stiruvchi mahsulotlar, og'doq, psoriaz kasalliklari, jinsiy, urolog, ginekolog muammolar hamda barcha ichki organizmda kasalliklarga va sport ozuqalar mavjud. Adreslarimiz Moskva, metro Avtozavodskoya, Sankt-Peterburg, Senoy plyaj, O'zbekiston bo'ylab 1 soat ichida yetkazib beramiz. Rossiyani Moskva, Sankt-Peterburg bo'ylab metrolar ichida 1 soatda, boshqa shaharlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz. Bemalol Sof savdo internet markaziga bog'laning yoki do'konlarimizga tashrif buyuring.